Choy oldingmi? Ha? Esingdan chiqib qolmadimi? Yaxshi. Baklaskini yo'qotmasdan shu. Qachondan kelishmaydi? Kelishmaydi. Nega? Anchadan beri kutib turibmiz. Kelishmaydi, san o'zing endi bu yerda ketasan. Ha. Yo'q. Yo'q, yopishma manga, baribir o'zing ketasan. Bo'la qol. Qara, haligacha kelishmadi. Yo'q, moshina kelmaydi. Quyosh. Ha? Quyosh uzoq. Uzoq endi, to'g'ri. O'zing yetib olasan-da. Yugurib-yugurib. Yo'l chekkasidan yurgin-a. Ehtiyot bo'lib, xo'pmi? Ha. Moshinani benzini yo'q-da. Yo'q, nega? Yosh kishimi? O'zing ketasan, man aytaman, aytib ketmang deyman. Qani Mustafo? Mustafo qani amak? Bog'chadan ketadimi? Qaysi bog'chada? Ha, ha, ha. Bo'pti, yaxshi bo'ling. Yuguring. Ehtiyot bo'ling. Boraman olib kelgani. Aha, kechda. Ha, kechda boraman. Mana Muhammad Imron ketdi, kuzatdik MMA jangiga, sportiga. Shu qo'rqadi-da bir o'zi ketgani. Nima qilsa, nima maslahat berasizlar? 5,5 yosh bola. Uzoq to'g'ri 3 kilometr, 4 kilometr atrofida qo'rquv bor. O'zi yolg'iz ketgani.